Assalomu alaykum, azizlar. Qalaysizlar, yaxshimisizlar? Hammaga xayrli kech. Sog' omonmisizlar? Manakay Floks Muqaddas opani flokslari. Hurmatli kuzatuvchilarim, ko'rgan edilaring, фиолетовый floks degan edim. Qaranglar, qanaqa rosa gullabdi. Bizda havolar bulut, yomg'ir yog'yapti. Hozir dala hovliga ketayotgan edim. Ana. Buni qaranglar, qanaqa gullab yotibdi. Muqaddas opa nimadayam, kuzdayam sotaman degan edilar ko'chatini. Agar xohlovchilar bo'lsa, kommentariyada yozib qo'yinglar telefon raqamlaringni. Men telefon raqamlaringni beraman. Muqaddas opaga telefon qilib sizlarga ulashadi. Sog' omon bo'linglar.